Assalomu alaykum o'quvchilar. Alifbe darsimizni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, alifbe darsligingizni, oq qog'oz va rangli qalamlaringizni tayyorlab qo'ydingizmi? Barakalla. Biz avvalgi darslarimizda gap, so'z, bo'g'in va tovushlar haqida suhbatlashgandik. Bugundan boshlab esa biz sizlar bilan harflarni o'qishni o'rganamiz. Aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan O harfini o'qishni va O tovushini talaffuz qilishni o'rganamiz. Tovushlar 2 xil bo'ladi. Unli tovushlar va undosh tovushlar. Unli va undosh tovushlar o'pkamizdan chiqayotgan havoning og'iz bo'shlig'ida to'siqlarga uchrashi yoki uchramasligiga qarab ajratiladi. Masalan, agar o'pkamizdan chiqayotgan havo to'siqlarga uchrasa, bu undosh tovush bo'ladi. Agar hech qanday to'siqlarga uchramay chiqsa, bu unli tovush bo'ladi. Sizda albatta savol paydo bo'ldi. Qanday to'siqlar bo'lishi mumkin? Og'iz bo'shlig'imizda lab, til, tanglay, tishlarimiz o'pkamizdan chiqayotgan havoni qo'yishi mumkin. Mana shunda bizda undosh tovushlar hosil bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan harflar o'qishni boshlaymiz. Harflar nima ekanligi, tovushlar nima ekanligini yaxshi bilib olishimiz kerak. Biz tovushlarni eshitamiz va talaffuz qilamiz. Harflar esa tovushlarning yozma shakli hisoblanadi. Harflarni biz o'qiymiz va yozamiz. Ya'ni biz harflarni kitobdan o'qiymiz va daftarga yozamiz. Tushunarlimi aziz bolajonlar? Mana endi O tovushi bilan tanishamiz. Mana O harfi. Talaffuz qilganimizda esa O. O. Men bilan birgalikda aytingchi. O. Demak, o'pkamizdan chiqayotgan havo hech qanday to'siqlarga uchramayapti. Demak, bu qanday tovush? Juda to'g'ri, unli tovush. Unli harflar kitobimizda qizil rangda berilgan. Mana endi o'qishni boshlaymiz. Olmaxon. Bu nima ekan? Olmaxonning keyingi rasm nima? Oy. Oy, juda to'g'ri. Oy so'zida ikkita harf bor. O, Y. Osh. Osh. Osh so'zida ham ikkita harf bor. Qizildagisi unli, ko'kdagisi undosh. Olcha. Olcha. Demak, olcha so'zida 4ta harf bor. Nechta bo'g'in bor? Qani, birgalikda aniqlaylikchi. Qo'llarimizni yerga qo'yib, talaffuz qilamiz. Ol, cha. Barakalla. Ikki bo'g'indan iborat. Olma. Olma. Olma so'zi ham ikki bo'g'inli. Bu so'zimiz ham ikki bo'g'indan iborat. Berilgan rasmlardan tovush ta'rifiga mosini jadvalning chap tomoniga, harf ta'rifiga mosini jadvalning o'ng tomoniga joylashtiring. Demak, berilgan rasmlarni to'g'ri joylashtirishimiz kerak. Endi esa tekshiramiz. Javob to'g'ri. Tovushlarni biz eshitamiz va talaffuz etamiz. Demak, tovushlarni biz eshitamiz va talaffuz qilamiz. Barakalla. Harf bu tovushning
yozuvdagi ifodasi. Harflar yordamida biz yozamiz va o'qiymiz. Demak, biz harflarni yozamiz va o'qiymiz. Endi aziz bolajonlar, keyingi topshiriqqa o'tamiz. Berilgan rasm asosida tuzilgan matnni eshitib, mazmuni bilan tanishing. Mening ismim Olimjon. Qishloqda yashayman. Qishlog'imiz tog' yon bag'rida joylashgan. Mening chiroyli jigarrang otim bor. Otning nomi Orzu. Orzu bilan biz tengdoshmiz. Ta'tilda men uni tog' yon bag'riga olib chiqdim. Mana men sizlarga rasm asosida matn o'qib berdim. Endi esa topshiriqlarni bajaramiz. Hozir eshitilgan nimalardan tashkil topgan? Eshitgan nutqingiz nimalardan tashkil topdi? Nutq gaplardan tashkil topgan. Hozir eshitilgan nutq matnida nechta gap bor? Nechta gapli matn o'qidik? Qani topdingizmi? Matnda 7ta gap bor. Birinchi gapda nechta so'z bor? Men sizlarga eslataman. Birinchi gapimiz mening ismim Olimjon edi. Qani gapda nechta so'z bor ekan? Birinchi gapda 3ta so'z bor. Barakallayz bolajonlar. 4-chi gapda nechta so'z bor? 4-chi gapni o'qiyman. Mening jigarrang saman otim bor. Sanashga ulgurdingizmi? Qani? Aytingchi. Endi tekshiramiz. 4-chi gapda 6ta so'z bor. 5-chi gapda nechta bor? 5-chi gapni takrorlayman. Otning nomi Orzu. 5-chi gapda 3ta so'z bor. Barakalla bilog'on o'quvchilar, siz barcha topshiriqlarni to'g'ri bajardingiz. Endi esa keyingi topshiriqqa o'tamiz. Rasmda berilgan tasvir nomini ayting. Bu so'z nechta bo'g'indan iboratligini toping. Har bir rasm tagida joylashgan katakchaga so'zda mavjud bo'lgan bo'g'inlar sonini ko'rsating. Birinchi rasmimiz oy. Barakalla. Oy so'zi bir bo'g'inli so'z. Keyingisi osh. Osh ham bir bo'g'indan iborat. Keyingisi nima ekaniz bolajonlar? Olcha. Olcha so'zi necha bo'g'indan iborat? Juda to'g'ri. 2 bo'g'indan. Ol, ho, ri. Bu oila rasmi. Keyingi rasmda lola qizg'aldoq berilgan. Men bilan birgalikda bo'g'inga bo'lib aytingchi. Lola qizg'aldoq. Bu rasmda yotoqxona tasvirlangan. Yotoqxona. Barakalla. Barcha javoblar to'g'ri topildi. Demak, biz barcha savollarga to'g'ri javob berdik. Bajarilgan mashqning natijasi bo'yicha so'zlardagi bo'g'inlar soni haqida xulosa chiqaring va quyidagi savollarga javob bering. Birinchi savol. Bitta so'zda eng kamida nechta
bo'g'in bo'lishi mumkin. Misol keltiring. Qanaqiz bolajonlar, bitta gapda eng kamida nechta bo'g'in bo'lishi mumkin? Juda to'g'ri. Bitta bo'g'in bo'lishi mumkin. Masalan, oy. So'zda eng kamida bitta bo'g'in bo'lishi mumkin. Masalan, osh yoki oy. So'zi faqatgina bitta bo'g'indan tuzilgan. So'zdagi bo'g'in bitta tovushdan iborat bo'lishi mumkinmi? Mumkin bo'lsa, bunday so'zni misol keltiring. Topdingizmi bolajonlar? Endi tekshiramiz. So'zda bo'g'in bitta tovushdan iborat bo'lishi mumkin. Masalan, oila so'zida birinchi bo'g'inni bitta o tovushidan iborat. Bu so'zning ikkinchi bo'g'inida ham faqatgina bitta i tovushi mavjud. Ona so'zida nechta bo'g'in bor? Nechta bo'g'in bor? Barakalla. Ona so'zida ikkita bo'g'in bor. Ona. Ona so'zidagi birinchi bo'g'in nechta tovushdan iborat? Ona so'zidagi birinchi bo'g'in albatta siz topdingiz. Ona so'zidagi birinchi bitta o tovushidan iborat. Orol so'zida nechta o tovushi bor? Orol so'zida ikkita o tovushi bor. O tovushi qanday tovushlar sirasiga kiradi? Darsimiz boshida bu haqda biz siz bilan gaplashgandik. O tovushi unli tovushmi? Undosh tovushmi? Qanday? O tovushi unli tovush hisoblanadi. Barakalla. Orol so'zida nechta bo'g'in bor? Orol so'zida qani birgalikda tekshiramiz. O-rol. Orol so'zida ikkita bo'g'in bor. Barakalla bilog'on o'quvchilar. Ushbu so'zdagi o tovush sonini va bo'g'inlar sonini taqqoslang. Qanday xulosa chiqarish mumkin? Demak, ushbu so'zlar degani so'zida nechta o tovushi bor va nechta bo'g'in bor? Qanday xulosa chiqardingiz? Orol so'zida o tovushlar soni va bo'g'inlar soni bir-biriga teng. Ya'ni orol so'zida ikkita o tovushi bor va orol so'zi ikki bo'g'indan iborat. Barakalla aziz bilag'on o'quvchilarim, bu topshiriqni barchasini siz to'g'ri bajardingiz. Endi oxirgi topshirig'imiz. Topishmoqni toping. Bu yerda sizga juda chiroyli topishmoq berilgan. Bir parcha patir olamga tatir. Bu nomi oymi yoki olxo'rimi? Barakalla aziz o'quvchilar. Barakalla. To'g'ri javob oy. To'g'ri javob oy. Shunday qilib aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan o harfi va o tovushi bilan tanishdik. Endi esa aziz ota-onalar, alifbe darsligining 9-sahifasidagi rasm asosida farzandingiz bilan birgalikda matn tuzing, matnni tahlil qiling. Alifbe darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum mening aziz o'quvchilarim. Yozuv darsini boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, daftar kitoblaringiz
bo'lsa kerak. Chiroyli yoz yozsang xat, chunki bu ham zo'r san'at. Aziz o'quvchilar, chiroyli yozish uchun esa to'g'ri o'tirish va ruchkani ushlash qoidalarini esga olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'tirganimizda qaddimizni tik holatda ushlab, boshimizni qiyshaytirmasdan, oyoqlarimiz juftlangan holatda o'tirishimiz kerak. Ruchkani esa uch barmoq orasida to'g'ri ushlashimiz kerak. Esingizga tushdimi? Barakalla. Aziz o'quvchilar, endi esa yozuv daftarimizdagi chiziqlar haqidagi qoidalarni esga olaylik. Yozuv daftarining bu chiziqlari asosiy chiziqlar deb ataladi. Siz bu chiziqlarga turli xil harflarning unsurlarini yozdingiz. Endi esa mana shu chiziqlarga harflar yozishni, bo'g'inlar yozishni, keyinchalik esa so'zlar yozishni o'rganib olasiz. Bu qanday chiziq edi? Barakalla. Bu yordamchi chiziqlar. Yordamchi chiziqlar sizga harflarni yozishda qanday qiyalikda ekanligini eslatib turadi. Bu qanday chiziqlar edi? Qizil chiziqlar daftar hoshiyasi chiziqlar edi. Ya'ni svetoforni, qizil chirog'ini ko'rganimizda albatta to'xtaymiz. Yozuv daftarimizni ham qizil hoshiyasiga kelganda yozuvdan to'xtashimiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan O harfini yozishni o'rganamiz. Biz sizlar bilan savodga o'rgatish darsida O harfini talaffuz qilishni, uni o'qishni juda yaxshi o'rganib oldik, to'g'rimi? Qani, bir esga olaylikchi. O tovushidan boshlanadigan so'zlarni menga ketma-ketlikda aytib beringchi. Qanday so'zlarni bilasiz? Barakalla. Olma, olcha, odam, osmon. Mana shu barcha so'zlar O harfidan boshlanadi. O harfi so'zning boshida, o'rtasida yoki oxirida ham kelishi mumkin. Endi biz sizlar bilan tovush va harf haqidagi bilimlarni takrorlab olsak. Aziz o'quvchilar, tovushni biz nima qilar edik? Albatta, tovushlarni biz talaffuz qilamiz va eshitamiz. Talaffuz qilamiz va eshitamiz. Juda yaxshi. Harflarchi? Harflar o'qiladi, yoziladi. Biz harflarni ko'ramiz bilan. Uni kitobdan o'qiymiz yoki doskadan yoki daftardan o'qiymiz va uni daftarga yozamiz. Demak, bu harfning farqi edi. Aziz o'quvchilar, hozir men sizlarga O harfini yozilish usullarini tushuntiraman. Siz esa bilan tinglang. Keyin siz yozuvda O harflarini yozasiz. Aziz o'quvchilar, hozirda kichik O harfi va bosh harf O'ning yozilishini hozir biz sizlar bilan birgalikda havoda yozish mashqlarini o'tkazamiz. Buning uchun siz o'ng qo'lingizga 3ta barmoq orasiga ruchkani ushlab oling. Ruchkamizning uchi barmoq orasi bilan 10-12 mm'ga teng bo'lishi kerak. Siz hozir ko'zingiz bilan chamalab asosiy chiziqni belgilab oling. Endi men bilan birgalikda havoda yozish mashqini o'tkazamiz. Asosiy chiziq ichida yuqoridan pastga yarim aylana shaklini yozamiz va uni ulab qo'yamiz. Asosiy chiziq ichida yarim aylana shaklini yozib Barakalla bolajonlar, o'ylaymanki, hammaning kichik O harfi chiroyli chiqdi. Aziz ota-onalar, farzandingizga yozuv daftarining 7-chi sahifasini ochib bering. Yozuv daftarining 7-chi sahifasida harflarni to'g'ri yozish va chiroyli yozish berilgan.
O harfini bugün biz sizler bilen doğru ve çıralı yazışını Nima uchun mana shu sahifaga olmani rasmi chizilgan? Juda to'g'ri. Chunki olma so'zi O harfi bilan boshlanadi. Qanday olma ekan? Rangi qanaqa? Qizil. Juda ham to'g'ri. Aziz o'quvchilar, diqqat qiling. Men doskada kichik O harfining yozilishini o'rgataman. Kichik O harfi asosiy chiziq ichida Farzandingizni harflari orasidagi masofani bir xilligiga e'tibor bering. Shu tarzda kichik O harfini qator oxirigacha yozishingiz kerak. Endi esa O harfimizni keyingi harflarga o'xshatadigan namunasini yozib ko'rsataman. Ya'ni bu O harfining ilmoqchasi bor. Bu ilmoqcha orqali biz keyingi darslarda o'rgangan harflarimizni O harfiga ulab, bo'g'inlar, so'zlar yozamiz. Aziz ota-onalar, O harfining ilmoqchasini juda katta bo'lib ketmasligiga va pastga qarab qolmasligini nazorat qilib turing. Mana shu tarzida daftarning chizig'i oxirigacha yozib qo'yishingiz kerak. Endi esa kichik O harflarimizni Qo'l uzmasdan ketma-ketlikda yozishni o'rganamiz. Bu bizga keyinchalik bo'g'inlarni, so'zlarni yozishda yordam beradi. Qiynalmayapsizmi aziz o'quvchilar? Ya'ni O harfini yozganimizdan keyin ilmoqchasini chiqazib, keyingi O harfiga qo'limizni uzmasdan ulab yozamiz. Hurmatli ota-onalar, farzandingizni O harfini qiyalikda, ya'ni yordamchi chiziqlarning qiyaligida yozishiga e'tibor berib turing. O harfimiz juda tikka yoki juda ham qiya bo'lib ketmasligi kerak. Shu tarzda qator oxirigacha yetkazib qo'yasiz. Aziz o'quvchilar, kichik O harfingizga yozib oldingiz. Endi bosh harf O'ni havoda yozish mashqi orqali o'rganamiz. Ruchkamizni to'g'ri ushlab, asosiy chiziq yuqorisidan chapdan o'ngga qarab yozamiz. Chapdan o'ngga. Chapdan o'ngga. Barakalla aziz bolajonlar. Endi esa men bosh harf O'ni doskada yozib ko'rsataman. Mana asosiy chizig'imiz. Asosiy chiziq yuqorisidan boshlaymiz va o'ngga yozgan holda yarim aylana shaklini ulab qo'yamiz. Aziz ota-onalar, farzandingiz yozayotgan harflarni balandligining bir xilligiga e'tibor berib turing.
Shu tarzda chiziq oxirigacha davom ettiramiz. Endi esa keyingi asosiy chiziqqa bosh harf O'ni boshqa harflar bilan, ya'ni kichik harflarga ulanish holatimiz. Buning uchun O harfini yozib bo'lib, uning pastki qismidan, ya'ni asosiy chiziqning ichidan ilmoqcha chiqazamiz. Aziz ota-onalar, bosh harf O'ning chiziqchasini yuqori chiziqga tegib ketmasligiga, ya'ni uzun bo'lib ketmasligiga e'tibor bering. Chunki bu chiziqcha bosh harf O'ni kichik harflar bilan tanishish uchun kerak bo'ladi. O'ylaymanki, mening aziz o'quvchilarim, barchangiz juda chiroyli, to'g'ri yozishni o'rganyapsiz. Aziz o'quvchilar, keyingi asosiy chizig'imizga biz bosh harf O'ni kichik O bilan ulangan, ya'ni birgalikda yozilganini o'rganamiz. Bosh harf O kichik O. Shu tarzda daftarimizning chizig'i oxirigacha davom ettirib qo'yamiz. Aziz o'quvchilar, daftarimizning eng pastida sizlarga olma rasmlari chizilgan. Bu olma rasmlarini siz olma rangida, ya'ni qizil, yashil ranglarda bo'yab qo'yasiz. Olma barglari esa qanday rang bo'ladi? Barakalla aziz bolajonlar. Bugun biz sizlar bilan bosh harfi va kichik O harflarini yozilishini o'rgandik. Ularni qanday qilib bir-biriga ulab yozishni ham o'rgandik. O'ylaymanki, darsdan so'ng siz ota-onangiz bilan birgalikda daftarni oxirigacha yozib qo'yasiz. Shunday qilib, bugungi yozuv darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, 1-sinf o'quvchilari. Matematika darsimizni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, darsga tayyormisiz? Darsliklaringiz, o'quv qurollaringiz taxtmi? Barakalla. Matematika darsimizning shiori matematika fanlar ichra shoh, uning sirlaridan bo'lingiz ogoh. Demak, bugun biz sizlar bilan matematikaning yangi ochishga tayyorlanyapmiz. Sizlar bilan biz har matematika sirlarini ketma-ketlikda o'rganyapmiz, to'g'rimi? Sizlarga juda yoqyapti. Bugun ham shu sirlarini birini ochamiz. Bugungi mavzuyimiz narsalarning joylashuvi. Avvalgi darslarimizda aziz bolajonlar, sizlar bilan biz narsalar nima, ularning xossalari qanday, narsalarning to'plamlari qanday ataladi, ularni o'xshashlik va farqli tomonlari haqida suhbatlashgandik, to'g'rimi? Endi bugun sizlar bilan narsalarning o'zaro joylashuvi haqida, ya'ni narsalarning
o'ng tomonda va chap tomonda joylashuvi haqida suhbatlashamiz. Aziz o'quvchilar, men hozir qo'limni ko'taraman. Men sizlarga xuddi oyna kabi ko'rinyapman. Shuning uchun sizlarga mening o'ng qo'lim chap qo'ldek ko'rinadi. Ya'ni hozir men o'ng qo'limni ko'tardim. Endi esa chap qo'limni ko'tardim. Endi siz kattalar yordamida o'zingiz o'ng qo'lingizni ko'taring. Endi esa chap qo'lingizni ko'taring. Demak, aziz o'quvchilar, mana o'ng qo'limni ko'targanimda meni o'ng qo'l tomonimdagi ba'zi narsalar joylashgan bo'ladi yoki chap tomonimda ba'zi narsalar joylashgan bo'ladi. Mana shu narsalarning joylashuvini biz bugun sizlar bilan o'rganamiz. Aziz bolajonlar, narsalarning o'zaro joylashuvini tushuntirishda menga Quvnoq Arixon va mehnatkash Chumol yordam beradi. Hozir ekranda ko'ringan narsalarni siz ekraningizga nisbatan tushuntiramiz. Ya'ni siz ekranda qaraganingizda u chap tomonda joylashyaptimi yoki o'ng tomondami? Shu haqda gaplashamiz. Mana aziz o'quvchilar, ekranimiz ikkiga bo'lindi. Siz ko'rib turganingizdek, sizga ekranning chap tomonida qizil rang, ekranning o'ng tomonida esa ko'k rang paydo bo'ldi. Ya'ni takrorlaymiz. Chap tomonda qizil rang, o'ng tomonda ko'k. Chap tomonda Asalarixon, o'ng tomonda Chumolivoy turibdi. Endi esa ekranimiz yana ikki qismga bo'lindi va chap tomonda ko'k, o'ng tomonda sariq rang. Chap tomonda meva, o'ng tomonda gul turibdi. Chap tomondagi mevaga xon qizi kelib qo'ndi. O'ng tomondagi gulga kapalak kelib qo'ndi. Ya'ni bu chap tomon. Mashina chap tomonga keldi. Vertolyot o'ng tomonga uchdi. Demak, bu chap tomon, bu esa o'ng tomon. Chap tomon, o'ng tomon. Oldingizmi? Barakalla. Endi esa chap tomonimizdagi rang sariq, o'ng tomonimizdagi rang siyoh rang. Aziz bolajon, sizda nimalar paydo bo'ldi? Ha, bu quvnoq uchburchaklar va quvnoq kvadratchalar. Ular nima qilishmoqchi? Ana, quvnoq uchburchaklar chap tomonga yugurib o'tishdi. Quvnoq kvadratchalar esa tomonga yugurib o'tishdi. Demak, bu chap tomon, bu esa o'ng tomon. Chap tomon, o'ng tomon. Aziz o'quvchilar, sizlarga Asalarixon va Chumolivoyning tushuntirishlari yoqdimi? Biz ularga aytamiz. Aziz ota-onalar, farzandingizga matematika darsligining 7-betini ochib berishingizni iltimos qilaman. Hozir ekran orqali biz mana shu rasmlarni tahlil qilib o'tamiz. Aziz o'quvchilar, ekranda nimalarni ko'ryapsiz? Juda to'g'ri. Bular mevalar. Avvalgi darslarimizda aytganimizdek, bularni biz mevalar to'plami desak to'g'ri bo'ladi. Mevalar nechi qatorda joylashgan? Ikki qatorda. Bir va ikkinchi qator. Mana hozir biz qatordagi mevalarni chapdan o'ngga qarab nomlarini aytamiz. Qizil olma, nok, olxo'ri, anor, yashil olma. Endi ikkinchi qatordagi mevalarni o'ngdan chapga qarab aytamiz. Qizil olma, nok, yashil olma, olxo'ri.
Juda to'g'ri bolalar, barakalla. Ayting-chi, nokning tagida nima turibdi? Juda to'g'ri, nokning tagida olxo'ri turibdi. Yashil olmaning tepasida olxo'ri bor. Juda to'g'ri. Chapdan birinchi qatorda nimani rasmini ko'ryapsiz? Qizil olmaning. O'ngdan oxirida nima bor? O'ngdan oxirida anor joylashgan. Tushunarlimi o'quvchilar? Barakalla. Endi diqqatingizni keyingi rasmga qarating. Keyingi rasmda nimalarni ko'ryapsiz? Barakalla, sizni sevimli o'yinchoqlaringiz. Bu o'yinchoqlarni biz bir nom bilan o'yinchoqlar to'plami deb atamiz. O'yinchoqlar nechi qatorda berilgan? Ikkita qatorda. Birinchi qator, ikkinchi qator. Hozir biz chapdan o'ngga qarab o'yinchoqlarni nomini aytamiz. Piramida, quyoncha, ayiqcha, o'zi turar o'quvchilar. Endi ikkinchi qatordagi o'yinchoqlarni o'ngdan chapga qarab nomlarini aytamiz. Piramida, quyoncha, ayiqcha, o'zi turar qo'g'irchoq va mushukcha. Aziz o'quvchilar, ayting-chi, quyonchaning tagida nima turibdi? Quyonchaning tagida o'zi turar qo'g'irchoq. Ikkinchi qatordagi quyonchaning yuqorisida nima turibdi? Barakalla, o'zi turar qo'g'irchoq. Mushukchaning tagida nima bor? Mushukchaning tagida piramida bor. Mana shu tarzda biz avvalgi darsimizdagi o'rgangan bilimlarimizni mustahkamlayapmiz, aziz o'quvchilar. Birinchi qatorda chapdan boshlaganimizda birinchi navbatda nima turibdi? Piramida. Barakalla. O'ngdan chapga aytganimizda oxirida nima turibdi? Mushukcha. Aziz o'quvchilar. Keyingi rasmda nimalarni ko'ryapsiz? Daraxtlarni. Biz bilamizki, daraxtlar xil bo'ladi. Mevali daraxtlar va manzarali daraxtlar. Mevali daraxtlarda shirindan shakar, olma, anor, nok kabi mevalar pishadi. Manzarali daraxtlar esa bizga soya salqin berishi bilan birgalikda havoni tozalaydi. Chiroy bag'ishlaydi. Mana bu rasmda, birinchi rasmda biz ikkita daraxtni ko'ryapmiz. Chap tomonda olma daraxti, ya'ni mevali daraxt. O'ng tomonda archa daraxti, ya'ni manzarali daraxt. Keyingi rasmga e'tibor bering. Keyingi rasmda chap tomonda archa daraxti, o'ng tomonda doira, uchburchak. Barakalla. Zirak o'quvchilar ularni nomlarini aytib berishdi. Endi esa o'ngdan chapga qarab aytamiz. Uchburchak, doira, kvadrat, uchburchak, kvadrat, doira. Aziz o'quvchilar, chapdan o'ngga aytganimizda birinchida qanday shakl turibdi? Doira. Barakalla. O'ngdan chapga aytganimizda birinchida qanday shakl turibdi? Uchburchak. Juda ham to'g'ri. Aziz o'quvchilar, o'ng tomondan aytganimizda birinchi navbatda nima turibdi? Uchburchak. Juda to'g'ri. Birinchi, nima uchun shu shakl uchburchak deyiladi? Juda to'g'ri. Chunki bu shaklning 3ta uchi va 3ta tomoni bor. Hurmatli ota-onalar, matematika daftarining
5-chi sahifasini ochib bering. Hozir biz 5-chi sahifadagi mashqni bajaramiz. Mana aziz o'quvchilar, matematika daftarimizning 5-chi sahifasida qaysi narsa ortiqcha deb nomlangan mashq bor. Mana shu mashqni hozir birgalikda bajaramiz. Ayting-chi, birinchi qatorda nimalar turibdi? Nomlarini aytaylik-chi. Piyoz, sabzi, baqlajon, xon qizi, pomidor, rediska. Bular bir so'z bilan atalishi mumkinmi? Yo'q, albatta. Chunki ularning ichida bitta ortiqcha narsa bor. U nima? Barakalla, bu xon qizi. Qolganlar sifatlar, xon qizi esa hasharot. Endi ikkinchi qatorga qaraymiz va nomlarini aytamiz. Olma, nok, krushka, banan, limon. Qaysinisi ortiqcha? Krushka ortiqcha. Juda to'g'ri. Chunki krushka idish-tovoq, qolgani esa mevalar. 3-chi qatorga qaraymiz. Sochiq, nok, guldon, kastryulka va likopcha. Qaysi jism ortiqcha? Ekan bolajonlar, nok. Chunki qolganlari oshxonada ishlatiladigan narsalar. Nok esa. Endi oxirgi qatorga diqqat qiling. Biroz o'zgacharoq topshiriq ekan. Chunki oxirgi qatorni barchasi krushka, ya'ni bularni bitta so'z bilan krushkalar deyish mumkin. Chunki bular bir xil narsa. Ular nimasi bilan farqlanyapti? Barakalla. Ular faqat bitta krushka rangi bilan farqlanyapti. Demak, bu yerda nima ortiqcha ekan? Qora rangli, qolganlari esa bir xil. Aziz o'quvchilar, qani biz bu topshiriqni to'g'ri bajardikmi-kin? Tekshirib ko'raylik-chi. Hammangizga barakalla degim keladi. Chunki ko'rib turibsizki, mana ortiqcha narsalarni to'g'ri topdim. Yozmasdan yozishni davom ettiring. Chapdan o'ngga, yuqoridan pastga, chapdan o'ngga, pastdan yuqoriga. Aziz o'quvchilar, shu tarzda qator oxirigacha qo'lingizni uzmasdan tekis qilib yozishingiz kerak bo'ladi. Keyingi qatorimizga yuqoriga qaragan yarim oy shaklini katak ichiga yozamiz. Aziz ota-onalar, yarim oy pastki qismini bir xilligiga e'tibor berib turing. Aziz o'quvchilar, keyingi qatorga yarim doirachamizni pastga qaragan holatini qo'limizni uzmasdan yozishni o'rganamiz. Mana shu tarzda davom ettirishimiz kerak. Aziz o'quvchilar, qiynalmadingizmi? Barakalla. Ruchkani to'g'ri ushlasak va ustoz xat bilan tinglasak, hech ham qiyin bo'lmaydi. Shu tarzda chiziqni davom ettirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. O'ylaymanki, sizga barcha bilimlar tushunarli bo'ldi. Shunday qilib, matematika darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling.